Ki hürmet aldı ortalar, bana bugün 5. dahalasa sentyabrga geldi ki bana küzgü ülemeler devam ediyordu. Bana ahırgı şaptalı, keski şaptalı aramız pişti. Merhamet kelep yiyip körüler. Adı şaptalı ülemesini körsetemen en adli üsulları bir körüp küzeltti barıyla. Çünkü hazır ki her bir günümüz her ne bana etibar verip küzeltti barasılar. Mana. Eng yana bir oson yo'li. Mana. Xo'sh, qanday u tomondan o'n kelar ekan menga? Chap qo'lda ham mana bismillahirrohmanirrohim. Oddiy shu pishoqda hech qanday nimasi, chiroyli o'tkirgina bo'lsa bo'ldi mana. Hozir shu tomondan o'n kelar ekan menga, mana bunday olaman mana. Yana yaqinlashtirsam. Mana. Oddiy sutini oldik mana. Bismillahirrahmanirrahim. Ana. Bo'ladi bizga. Ana, oldik. Yo, bismillah. Ha, endi mana shu boshqa navi, bu shoptoli. Mana ozgina cho'pi bilan qo'ydik mana. Meni oldik mana. Bismillahirrahmanirrahim mana. Yuqa qilib ichidagi tanasi aralashsa ham bo'laveradi. Mana. Mana oldik. Shunga mos bo'lsa bo'ldi mana. Bismillahirrohmanirrohim ko'karinglar. Ana. Eng oddiy usuli. Buni endi hozir mana salafanda o'rab qo'yamiz. Salavanda aldık. Bunu xolasiz suvga pishib oling, xolasiz 10%lik o'sha asalli suvga. Mana bismillahirrohmanirrohim. Salavanda faqat torti bog'laysiz. Mana. Shunday qilib bog'laysizki mana shu chetdan havo kirmaslik kerakda. Hozir buni yana bu yerda bitta uzamiz. Bu kalta bo'lib qopti. Xo'sh. Mana yopishtirib tortib o'rab tashlaymiz. Bu kattaroq boshmaldoqdek nima ekan, lekin buni o'rniga o'sha kichkina shoxlardan ham ulasak bo'ladi. Bu men hozir ulagan joyim kattaroq semirib ketibdi. Lekin eng asosiysi bu yilgi chiqqan shu nima. Ana. Ana uni bir hafta kutamiz. Yani bir haftada şu kurup qolmasa bu значит bizga uji ketdi. Mana endi u tomoniga o'tamiz. Mana endi boshqa usulni qo'llaymiz qani. Nima deydikan? T usulda mana qilamiz. Postni yopishib qolmagan bo'lsa bo'ldi, chunki vaqt ozgina o'tyapti. Bismillahirrohmanirrohim. Mana T qilib Bismillahirrahmanirrahim. Postlarından ajralgan endi. Zor bo'ldi, ajraldi mana. Mana hali vaqtimiz bor ekan, yaxshi ekan mana. Qo'lda tirrangiz yaxshi bo'lsa, qo'lda unda ajrasak ham bo'laveradi mana. Ko'rinyapti, mana yaqinroq keltiraylik mana. Mana shunday qilib
ajratib oldilaringiz mana. Ana endi bunga mana shu shaftolini mana pindigidan olamiz. Xudo xolasa qifini olamiz endi bunga. Mana. Mana shuni olamiz mana bismillahir rohmanir rahim. Tak, tepasi xudo xolasa bo'laveradi. Mana. Buni mana oraga solamiz mana. Bu oldingi birinchi usullarimiz. Lekin yangi o'rgangangi birinchi usulimizni qilsa bo'laveradi. Mana. Yopdik. Oraga tushdi. Endi bunga keyin salafanni o'rab qo'yamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Mana. Tortib o'ralaveradi mana. Allohning karami keng. O'rniga o'rnashib qolsa hech narsa emas, albatta. Xudo xolasa ko'karadi mana. Mana. Bular natijasini ko'rsatib boraman. Bir haftadan keyin agar mana shu mana ko'k nima to'kilib ketmaydigan bo'lsa, shoqi o'zini achit o'zi bo'ldi. Bu ko'karadi degan bo'ladi. Endi yana o'rtalar mana shu tomondan iloji boricha shamol shu tomondan kelish kerak. Orqa tomoniga uni endi nima qilib uladim hozir. Lekin iloji yo'qligidan ko'rsatgani bu aslida orqa tomonga ula bo'lmaydi. Lekin men qarama-qarshi qilib uladim sinov uchun. Bu hozir nima shamol keladigan tomon mana. Shamol shu tomondan keladi. Chunki shu tomondan kelsa ulangandan keyin baqvat bo'ladi. Yana bitta joyni ko'rsataman hozir mana. Hozirgi usulni. Eh. Mana shu yerda yana ko'rsataman. Xo'sh. Bismillahir rohmanir rohim. Mana shu yerga yana berib ko'ramiz mana. Mana, mana shu yerga yana berib ko'ramiz bitta ulamani. Xo'sh. E'tibor berib borasizlar. Mana. Bismillahir rohmanir rohim. Qo'lga ehtiyot bo'lasizlar, pichoq juda o'tkir. Mana. Juda zo'r moment ekan-da mana. Albatta, buni ulab bo'lgandan keyin sug'arib qo'yasizlar. Mana endi xo'sh. Mana shoptolini. Xo'sh. Qaysini olamiz endi mana. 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 Bismillahir rohmanir rohim. Sekin qo'lga juda ham ehtiyot bo'lasizlar. Bismillahir rohmanir rohim mana. Mana. Hoppa. Mana endi o'rtalar. Mana shu mana bizga bu nimani indikator vazifasini bajaradi, ya'ni o'rnashdimi yo'qmi xabarini berib turadi. Bismillahir rohmanir rohim. Mana pindikda oraga suqdilaringiz, mana o'rnashdi. Bismillahir rohmanir rohim.
Vahiy bana. Olası. Burnaştı. Bana yana nima bo'lish uchun yana bitta salaman o'rab qo'yamiz ustidan. Qancha o'zingizga ishonmasangiz yana o'rab qo'yaverasiz. Chunki qancha havo kirmasa baquvvat bo'ladi mana. Juda ham oson ish, lekin shuni boshlab olgani odamni yuk bosadi. Qanday qilaman deydi. Kimga qilgizsam ekan? Deb kimgadir elanishingiz kerak. Lekin aslida bu elanganingizni kirasi bas, mana o'tkir pichoq. Bitta pichoq bo'lsa bo'ldi mana. O'sha odir magazinlarda bunaqa pichoqchalar ko'p. Bitta sezonga bitta yetadi mana. Ana o'rtoqlar. Endi yana haligini oson yo'lini ko'rsataman mana yoniga. Mana yerga beramiz mana hozir qarab turing. Bismillahirrohmanirrohim. Mana haligi oson yo'li, eng oson yo'li mana. Shunday oldik. Bismillahirrohmanirrohim. Mana. Ana. Endi shunga yarasha bundek olamiz mana. Xo'sh. Mana. Mana shuni olamiz mana. Mana. Bismillahir rahmanir rahim. Xudo xolasa ko'karsin. Allohning karami kek. Xolasa ko'kartiradi. Astoydir so'rasangiz bu bo'lmadi. Boshqa pindikni olamiz mana. Bismillahirrohmanirrohim. Xo'sh, ehtiyot bo'lasiz qo'lga juda ham. Sekin, asta. Asta. Ana. Hoy. Ana. Oldik. Mana. Mana nimani oldik, bindikdi. Mana endi bu yerga joylashtiramiz mana. Salafanni olamiz. Mana. Bittigdi. Mana o'rnashtirdik. Mana. Mana ko'ryapsizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Bu narojni deydi, tashqari tomondan. Eng yangi o'rganganlarga bu usul ham juda yaxshi effekt berdi. Hali birinchi ichiga tiqqandan ko'ra buni o'sha yo'qini aytdim, tunov kuni o'tgan yili shuni eksperiment qildim, yaxshi amalda o'tdi. Mana tortib yopishtirib tortasiz mana. 3-4 kundan keyin ko'rsataman. Ana shu ko'k joyi qurib qolmasa bo'ldi, ketgan bo'ladi. Mana qarabsizki, bahorga sizga boshqa sort na o'tib chiqaveradi mana. Bismillahirrohmanirrohim. Ha, xudo xolasa ko'karsin. Mana. Ana. Bu shu eng oson yangi o'rganganlar uchun. Mana endi o'rtoqlar, bahorda ko'rsatgandim.
Mana shu bahorga ulangan ulamalar. Ana ko'ringizlar. Voy. Bularni bahordan yechganimiz yo'q edi mana endi. Yechib tashlaymiz rahmat mana ko'karibdi. Bu bahorga o'sha pindig ulaganlarimiz mana. Bahorda o'rab tashlovdim ehtiyot qilib. Eng katta joylarga bahorda ulanamiz yorma qilib mana. Bularni keyin ozagan bo'laveradi. Shuni tozalab qo'yamiz. Mana shu bahorda ulangan mana o'zi yaxshi mana. Mana yonini qo'ydim mana. Mana shu bahorda ulangan mana. Mana shular bahorda ulangan mana. Yorma berilgan mana. Bahorda mana mana shu pindigida, ikkita pindigida mana. Shunda cho'p tulagandik mana. Uji katta bo'pti, uji meva hosil mana bo'ldi. Meva tugullar var mana. Mana. Osha bahorda ulaganimiz mana. Mana shu yerdan ulangan katta yorib turib mana. Uji keyingi yilga meva qiladi mana. Ko'rdingizmi? Bahorda ozgina e'tibor mana shular gul. Oy. Uzr. Mana shular mana meva. Keyingi yil bahorda ikkita pindig ulangan xolos. Mana tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Mana hurmatli o'rtalar, ulamani eng oson yo'li mana plyonka, salafan, uzum qaychi va pichoq. Oddiy oshxona pichog'ini kichkina-kichkinalar bor. Yangisini olsangiz o'tkir bo'ladi. Bitta sezonga yetadi, yana boshqa narsaga ishlatiladi. Hozir arzimagan pulga beradi. O'ylanib yurmanglar, nima qilish kerak deb. Bozorga borasiz, o'sha oshxona pichoqlarida kichkinasi bor. Osongina ham arzon. Olasiz mana uzum qaychi va mana salafan. Salafanda liboy o'sha eski ishlab chiqqan salafan, oq salafan paketlarda ham 2 santimetr qilib, 40-40 qilib qisqalaydi bo'laveradi. Chunki men o'zimdan misolda shu ulama mahallada bir yuk bosadi. Xuddi bir beton quyganda yuk bosadi. Shunaqa siri bor dehqonchilikda, bog'dorchilikda. Xuddi hozir shuni birovga qilsam deb o'ylayveramanda. Yana bir boshlasam qiziqib ketaman. Mana hozir 4 ta ulama berdim. 20 minut, 17 minut video olib bor mana. 17 minut, 20 minut vaqtim ketdi. Shuning uchun iloji boricha o'sha nimalarni pindik bergan hozirgi joylaringizda shamol qaysi tomondan keladi-yu, shamol tomonga nima qilinglar? Tushuntira oldimmi? O'sha bergan pindiklaringizni hozir yana ko'rsataman. Tushibdi, olib turib. Mana shunga ulaydigan bo'lsalaringiz, shamol bu tomondan kelsa, shu shamol tomonga qilinglar. Agar shamolga teskari tomonga qilsalaringiz, mana ulangan joyi shamolda sinib ketishi mumkin. Sinmasligi ham mumkin, balkim sizda shamol bo'lmaydigan joylar bor, lekin iloji boricha jelatelni o'sha shamol kelgan tomonga qilinsa, shu shamol zarar keltirmaydi. Shunaqa qonun qoidalar bor arzimas. E'tiborlaringizga rahmat do'stlar. Sog' bo'ylar, omon bo'ylar. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Maladet esdan chiqmasin. Hozir mana hozir nimani yorib ko'rdim, shoptolini. Juda ham zo'r. Nimasi ajralyapti? Terisi ajralguncha ulanaveradi. Balkim oktyabrda ham havo issiq bo'lib kelsa, shunday qilib yorib ko'ring. Terini ajratingda shirib ketib ajraladigan bo'lsa, bo'laveradi, значит, ulavering degani. Yana hozir so'rashyapti. Nimani nimaga ulasa bo'ladi? Hozir olma, bexi, nok uchovi bir-biriga qarindosh ulasa bo'laveradi. Olma, nok, bexi ulaverasiz. Bexini olmaga, olmani nokka, nokni olmaga. Keyin o'rikni qoroliga, slivaga, olxo'riga ulasa bo'laveradi. Yana o'rikni shoptoliga ulasangiz ham bo'laveradi va bodamga ulasangiz ham bo'laveradi.
Bodam, e'tibor bering. O'rik, zardoli, erik. Uchov bitta. Xorazmda erik deydi, Samarqandda zardoli deydi, bizda o'rik deydi. O'rik, shoptoli, bodam, qoroli, g'aynoli, sliva shu turovi bir-biriga ulasib bo'laveradi. Yana nimani aytdim? O'zi shu ekan ha. Gulos. Guloslarda shampan gulos deydi, bizda Rossiya gulos deydi, Napoleon deydi ularda qora gulosga, alichaga, o'sha g'aynoliga, qoroliga ulasib bo'laveradi. Slivaga ham ulasa bo'laveradi. Uzumda uzumga. Hozirgi holatda uzumda ham shunday qilib uzumda uzumga ulasiz bo'laveradi. Buni alohida video qilib ko'rsatganman. Mabodo yana ko'rmaganlar bo'lsa, yana harakat qilib ertagami yana uzumda ham xuddi shu usulda qilib uzumda uzumga faqat uzumda pishgan cho'pini, pishgan chibig'ini, pishgan kaltagini emas, xomroq uzumda o'sha kaltagi. Shunday hisobga olingki, shu bir oy sentyabr, oktyabr de ichida pishadigan yarmi hozir yarmi ko'k, yarmi sarg'aygan uzumlarni shoxlarini ulasa bo'laveradi. E'tiborlaringizga rahmat, omon bo'linglar. Malades esdan chiqmasin. Ko'rsatuvlar davom etadi. Bu mana biz o'sha nimalarimiz. Lepyoshka degan xurmo sortlarimiz, xurmo. Oxirida reklama qilib qo'yib, ularni ko'rsatib qo'yay sizlarga. Mana uzumlarimiz. Husayn uzumlar mana. Chiroyli bo'lib turibdi. Juda ham zo'r hozir mazza kirgan, ajoyib. Mana uzumda aytdimki, mana uzumda mana shuni hozir shunga kökiga ulamaqsiz bo'laveradi. Buni alohida video qilganman, ko'rsatganman. Mayli ko'rib turganlarga Alloh rozi bo'lsin. Ha mana bu uzumlarimizni boshqa sortlari. Mana hurmatli o'rtoqlar, hozirgi har bir kunimiz harna, kundan kun havo pasayib boraveradi. Ulamani qilinglar. Yana yaxshi materiallar bor. Davom etadi ko'rsatuvimiz. Omon bo'linglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik.